Shohona hayot, shinam xonadon, tagimda 07, ustoshlarimni qarang, yarashganini. Yaxshiyam esim yo'q paytda 10 dona takan jo'jalarni olib qo'ydim. Endi 5 tasini sotdim. Qolgan 5 tasini ham sotsam, ma'lub olar ekanman-da. Baxtimga Murodjonga o'xshagan yigitlar ko'payaversin. Parrandalarni bitta qo'ymay qozonga bosmasam, bu ketishda meni bu xonavayron qiladi, bu uyimni ham sotib yeydi bu bola. $1000 xo'rozni sho'rvasini pishdim. $2000 tovuqni bir shashligini yeydi. Ularni bir shashlik qilib o'ziga ham yediraman hali. Men bu yerda qiynalib shashlik qilyapman, u ho'kiz yotishini qarang. Murodjon, o Murodjon. Chaqirsam turmadi ya. Murodjon, o Murodjon. O jonim. O jonim. O Murodjon. Tur ey, oğlum. Qo'llaring mayligini. Ha? Nima deyapti? Qo'llaring mayligini. Nima deyapti bu? Voy, tur ey. O halidan beri chaqiraman. Uxlayotsa. Tur o'rningdan. Taom tayyor bo'lib qoldi. Taomingni yeb ishingga jo'na. Hidi boshqacha. Dada, qanaqa davom qilyapsiz o'zi? E, qiziqsan a? Bizgida har kuni seni sharofating bilan shohona taom bo'ladi-ku. Bu safar $2000 xo'rozni go'shiga kabob tayyorlaydi. Ya dada, nima deyapsiz? Mani $2000 olgan, uylanaman degan pulimga olgan axir dada, nima qilganingiz bu? Kallangiz joyidami sizni? Sen otangga sayrayapsanmi? Mana senga. Har kuni $1000 yesam, bu ketishda xonavayron bo'laman. Voy. $2000 xo'roz. Zuhriddin. O Zuhriddin. Oh oh, kabobni hiydimi? Qaynonam suygan odamdan-da. Ha, bu safar ham shirin ovqat ustidan chiqdim. Zuhriddinjon. O Zuhriddinjon. Oshna. Ke oshna. Ya hormasinlar. Oh oh oh. Kabobmi? Yaxshimisan? Bardam baquvvatgina. Oh, hidlaringdan. Do'stim, bu nimani go'shti? Ey, so'rama. Bir tomonda $1000 xo'rozni go'shti. Bir tomonda $2000 olgan Jigulimni go'shti. Nima demoqchisan? Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Bu Murodjon meni xonavayron qildi. Avvaliga $1000 xo'roz oldi. O'rtog'i Alishdan. Axir uni hamma taniydi-ku, mashinnik. Bu befarosat aldandi. Yetmaganiga bitta yapon xo'rozga 0.7 ni berib yubordi. Yo'q, ey. To'chni xayolimga kelgan ish bo'pti. Kecha Alisherni ko'rgandim. Qo'lida yapon xo'roz. Nima qilasan bu xo'rozni desam, $2000 07 ga almashtirdim degandi. Seni mashinang ekanda. Eh, siqilma do'st. Xayolimga bir ish keldi. Endi o'g'rini qaroqchi uradi. Do'stim, meni yaxshilab eshit. Bitta reja bor. Shunday qilgin do'stim, xonavayron bo'ldim. Mashinam ham yo'q, ko'chaga chiqay desam, cho'nchagimda bir so'm pulim ham qolmadi. Qanday bosh ko'tarib yuraman endi? Har kuni $1000 go'sht yeyman. Ana endi ko'rasan. Alish 41-kalish. O'g'rini qaroqchi urdi. Alaykum Avaz aka. Va alaykum assalom. Hali Sherjon, ko'chaga chiqib qolsan. Tinchlikmi? Ja kiyimlaring ham bo'lakcha ochilib ketibsan ha? Ay endi biznesim o'xshab qoldi. Kayfiyat ham yaxshi, daromad zo'r, mashina ham oldim. Eshitdim, eshitdim. Senga havas qilib men ham dakan olib kelyapman. Eshitishimcha dakan biznesing ja avjidamish ha? Ha, shunday shunday. Esim yo'qligida zotdor dakanlarni olib qo'yuvdim. Ana sekin sotib sotib biznes qilib mashina ham oldim. Ha, omadingni bersin. Men ham senga havas qilib dakan juda olib kelyapman shahardan. O palon parvozlarnikidan. Xudo xolasa bularni katta qilib, men ham senga o'xshab mashinalarni olaman. Niyatim Malibu olish. O, qani bir ko'raychi. Ana, Voy. pullari bor, qop-qora qop-qora zotlari bor. Xudo xolasa bular katta bo'lsin, bizga ham biznes yurib qoladi. Omadingni bersin. Boqing. Parranda yetti xazinani biri. Parrandada baraka bor. Bular biznes qaydan ham bilsin. Alo? Alisher, yaxshimisan? O Murodjon. Tinchlikmi axir? Maslahatli ish bor. Xabaring bor. O'tgan gal dadam san bergan zotlari birini kabob, birini sho'rva qildilar. Endi tamom bo'ldim degandim. Koreyadagi xolavachcham 10 ming dollar pul jo'natdi. Qo'limda naqd 10 ming dollar pulim bor. 10 ming dollar? Men faqat senga ishonaman. Bu safar toza zotlardan. Xo'roz kerak emas. Faqatgina jo'ja. O'zim parvarish qilib katta qilmoqchiman. Tomda bo'lsa ham boqaman. Jo'ja 10 ta? Bor, bor, bor. Kechga o'taman oldinga. O'zbekistonda nomer 1 zotlardan. Aha. Xo'p, kutaman. Kutaman do'stim, kutaman. Xo'p, bo'ldi kutaman. Ana endi sichqon qopqonga tushdi. Oh, baxt qushi boshimga qo'ndi. Omad o'zi kelsa boshqachada. Yes! 10 ming dollar-a? Bor deyishga bor deb qo'ydim. Jo'jani qaydan olaman endi? Avaz aka jo'ja bor dedi. Sotarmikin-a? Bir gaplashaychi. Yo'lini qilib ko'ndiraman. Ko'narmikin? Ko'ndiraman. Har holda Alisher boy degan nomim bor. Assalomu alaykum Avaz aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Alisher boy, yaxshimisan? Rahmat. Kayfiyatlar yaxshi va Judayam zo'r. Rosa siz kerak edingiz. Yo'limdan chiqdingiz-da. Omading bor insonsan-da. Nima xizmat Alisher boy? Sizda jo'jalar bor edi-ku. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. O'shani menga soting. Yo'q, Axir senga aytdim-ku, jo'jalarni o'zim boqaman, parvarish qilib, voyaga yetkazib, senga o'xshab boy bo'laman. Malibu olaman, traktor olaman. Niyatlarim katta. Yo'q, sotmayman. Iltimos aka, menga soting, aytgan pulingizni beraman. Shunaqa zarurmi senga? Juda ham zarur. Agar senga shunchalik zarur bo'lsa, qo'shnimsan, mahallamdansan. Senga beraman. Ammo aytgan pulimga, aytgan pulim bersang, jo'ja seniki. Men roziman, donasiga 100 dollardan beraman. Bo'lmaydi Alisher. Endi past ketding. Agar o'zingda o'sha jo'ja bo'lsa, donasini kamida 500 sotarding. 100 dollardan bo'lmaydi. Bitta shartim bor. Hop, hop, aytingchi. Meni yurgan 07 bor-ku. Aha. O'sha menga juda ham yoqadi. Agar ko'nsang, o'sha 07 ni berasan. Kamiga 2000 dollar qo'shib berasan. Ma'qulmi? Ma'qul. Jiguli menga. Aha. 2000 dollar menga, jo'jalar senga. Barakami? Baraka. Mana 07 ni kaliti. Mana 2000 dollar pul aka. Pul bilan kalit menga, jo'jalar senga. Bor bor aka. Murodjon pulni sanab meni kutyaptimi? Murodjon, Ha, Alisher, ke, nima qilib yuribsan? Kelishganimizdek jo'jalarni olib keldim. Qanaqa jo'ja? Boya gaplashdik-ku, 10 ming dollarlik jo'ja. Mana. Og'ayni, kech qolibsan-da. Boshqa ish boshlab qo'ydim. Qanaqa ish? Mashina olib qo'ydim. Qolgan pulga uylanmoqchiman. Yedimmi? Qanaqa mashina? Ko'rasanmi? Og'ayni, yur. Tortinmasdan kelaver, yur. Ana. Ana. Vaziglamam 07, 07. Alisher boy, bir kunda boy bo'lish boshqacha ekan ha. O'ynashmagin arbob bilan, arbob urar har bob bilan. Ado bo'ldi. Yedim men.